Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari, reyslarimiz har kuni bo'ladi. Mashinamiz komfort. Aloqaga chiqaverasizlar, без посредник, o'zimiz водитель imiz. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Sankt Peterburg shahrida Rossiyaning barcha shahariga odam olamiz. Odam pochta Vladimir, Nijniy Novgorod, Samara, Penza, Krasnodar, Yekaterinburg. Aloqaga chiqaverasizlar, reyslarimiz har kuni bo'ladi. Dokumentinglar yo'q bo'lsa ham, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yordam berib, manzildan manzilga eson omon yetkazib qo'yamiz. Mashinalar komfort. Asosiy yo'nalishimiz Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha. Без посредник, прямой telefon nomerlar ekranlarga chiqarib qo'yamiz. Водитель lar nomerini, aloqaga chiqaverasizlar. Reyslar har kuni bo'ladi. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg. To'rtta odam qisilmaydi, adresdan adresga chiroyli qilib yetkazib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.